yuqoridagi lavhada gap ketayotgan, o'zi hali 1-2 so'm topmagani, lekin yaqinlarining mablag'iga kun kechirib, uni kayfu safo uchun sarflayotganlarga namuna sifatida ko'rsatish mumkin bo'lgan yosh tadbirkorlar juda ko'p ekaniga guvoh bo'lyapmiz. Sahovat va ko'mak loyihasi doirasida ular birlashyapti. Ular 700 million, 600 million, 500 million so'm miqdorida kredit olib tadbirkorlik qilyapti bugungi kunda. Navbatdagi lavhada gap ketadigan hamyurtimiz Abdulloh Madaminov, u Andijon viloyatidagi saxovat va ko'mak aksiyasini birinchilar qatorida boshlab berganlardan. U karantin davrida mingdan ortiq odamlarga yordam ko'rsatdi va undan keyin ham 300 ta oilani o'z qaramog'iga oldi. Shunday tashabbusga qatnashayotganimizdan o'zimiz ham g'ururlanyapmiz va shunaqa imkoniyat bo'lyaptiki, biz bu xohishimiz bilan qilayotgan ishimizga prezidentimiz tomonidan yanada bizga ko'p imkoniyatlar yaratilyapti. Chunki biz yonida turishimiz kerak, bu baloni birgalikda daf qilishimiz kerak va hamma yelkama yelka shu narsani xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Biz shunga o'z hissamizni qo'shmoqdamiz va qattiq shijoat bilan harakat qilamiz. Yana bir tadbirkor Azizbek Omonov esa o'zi saylangan okrug hududidagi 70 ga yaqin oilani qo'llab-quvvatlash istagini bildirgan. Hozirgi kunga qadar 80 dan oshiq oilaga yordam berdik va 300 dan 400 dan oshiq oilaga 3 oy muddat davomida xudo xohlasa planimiz bor yordam berish. Kuni kecha O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev video selektor yig'ilishini o'tkazib, u yerda turli soha vakillari, shuningdek saxovat peshalariga ham minnatdorlik bildirgandi va karantin tadbirlarini o'z vaqtida o'tkazganimiz sabab bugun talofat u darajada katta emas va tuzalayotganlar soni 55% dan oshdi degan fikrni aytgandi va karantin tartiblari sekin-astalik bilan yumshatilishi haqida ma'lumot bergandi.